77 78 chiqsa kerak bunisi. Salgina farqi bor. Salkam 80 chiqyapti. 77 ana shuna 78 aytganimdek. Bo'ldi. Qo'zi qo'chqorlarimiz mana 22 dona saralab olingan qo'zi bilsa bilaman, bilmasa bilmayman deyish albatta o'sha yarim ilm hisoblanadi. Qo'y qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, tirsillab birinchidan chiqib kelaveradi. Tirsillab like bosgan bo'lsangiz, sizga zingillab chiqib boraveradi. Agar obuna bo'lib like bosmasangiz, unda ham sal kechroq boradi videolarimiz. Mana sizlarga qo'chqorning kam bo'lmaydi aka yana. Endi zar qadrini zargar biladi dedik-ku voyna. O'zi bilgan bilib oladi. Ha, ana shunday. Bildim, mashallah, ko'z tegmasin. Mana qaraysizlar. Ana qo'ymasan qo'y bo'ladi-da bular. Qo'yvering. Qo'y yanvar boshidan tug'ilib boshlagan. Ha, yanvarni boshidan tug'ilib boshlaganlar. Buni do'stlar zoti kashdan emas. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz do'stlar. Va biz Surxondaryo barakali hisori qo'zilarini sizlarga tavsiya qilish bilan boshlaymiz do'stlar. Albatta, mehnatlarimizni bitta like bilan bizni xursand qilib qo'yasizlar va videolarimiz shu orqali kengroq, ko'proq tarqalishiga biz boshlagan xayrli ishga siz ham o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Do'stlar, qaraysizlar, hammasi qo'zi qo'chqor ichida bitta urg'ochisi bor dedingiz-a? Bitta urg'ochisi bor ekan. Soni nechta buni? 22 dona saralab olingan qo'zi qo'chqorlar. Nima uchun bu saralangan deymiz, do'stlar? Bizi dehqonlarimiz, cho'ponlarimiz, hamma chorvadorlar qaysi qo'yini qayerga sotishdi yaxshi bo'ladi. Biladiki, bozorga olib borsa, mana unaqa o'sha zar qadrini zargar biladi degan tamoyil asosida albatta yaxshi qo'ylarini o'sha bilgan, tushungan, zar qadriga zargar yetadigan insonlarga berishadi. Bundan keyin yoki oldin biz qo'chqorlarni qo'yamiz. Zotga, tish yorgan, yormagan, qo'ch shishakka chiqqan, chiqmagan qo'zi qo'chqorlarni qo'yamiz. Ana unda tomosha qilasizlarki, o'shalar ham xuddi o'tgan yili mana shu kecha kunduzda mana shunday qilib terib olingan. Mana shunday qilib terib olingan. Videolar oldinma keyinlik bilan chiqadi, ko'rasizlar. Yo oldin yo keyin qo'yamiz. Xo'p, bilmaymiz buni. Mana shunday qilib terib olingan o'ylar mana hozir videolarni qildik. Bo'ylari o'sha 90 plus minus sifatlarini ko'rib baho bera olasizlar. Unaqa qo'zi qo'chqorlarni sizlarga faqatgina bizni Asror Donayev kanalidan obuna bo'lib kuzatishni unutmaysizlar. 90% zot yo'nalishiga buni. Ana shunday. Ha, ana shuni aytmoqchiman. Yashang. Hozir ichidan aytaylik, boy aytganimizda yigitimiz mana 90% deyaptilar. Va qaydaylik, mayli 90% bo'lmasa ham 80% ini ichidan hozir zot yo'nalishiga chiroyli qilib, buni ichidan yana saralab olsangiz bo'ladi, do'stlar. Mana sizlarga chiroyli ma'lumot. Xo'p, bundan keyin yana aytib qo'yay. Ona bola nechta? Ikki bitta. Bitta zo'r ona bola bo'lamiz. Ikkita gava qo'zimiz bor. Gava qo'zi ham gava qo'zi, do'stlar. Uni muxlislari ko'p oladiganlar mendan iltimos qilganlar, ularga Adelni tashlab beraman, lekin videoga ham qo'yaman. Endi u mendan so'raganlar olish olmasligi, misol uchun men aniq bilmaganim uchun videoda ham qo'yaman. Ular olmasa boshqa kishiga nasib qilaveradi. Bo'yni o'lchab ko'rsatamiz. Bo'yni ham o'lchaymiz. Mahkam ushlab turing. Mana qaraysizlar, hozir. Bo'yni ham hozir metrda beray sizga. Hozir bittasini qo'yersak ham bo'ladi. Keling, bitta ko'rsataylik, baq keling, metrda ushlang. Tez keling. Qo'zi qo'chqorlarimizni qaraysizlar. Inshaalloh, ana oldi, mana orqa, ana suyak. Mana metrda qo'ying, metrda qo'ying. Mana qo'zi qo'chqorlarining quloqlarini qaraysizlar. Quloqlariga alohida e'tibor, mahkam ushlang, mahkam ushlang. Xo'p, qaraysizlar, bu qo'zi bo'y bermayapti, yotib olyapti. Shunda ham necha 70 deylik, 72 chiqyaptimi? 70 deylik, 70 plus deylik. Mana 70 plus. Necha oylik hozir bular kashlanlar? Yanvar boshidan to'lib boshlagan. Ya, yanvarni boshidan to'lib boshlaganlar. Buni do'stlar zoti kashdan emas. Ba'zi mana shunday nimalarimiz, mana quloqlari. Mana shunday nima deydi? Kashdan deb nima qilishyapti? Yo, kashdan emas, do'stlar. Kashdan zot emas. Kashdan rang.
kashtan rang ba'zilar o'shani nima deyilyapti albatta ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib qo'yamiz hech qachon bilib bilmay ma'lumot berib yolg'onga sababchi bo'lib qolish kerak emas bilsa bilaman bilmasa bilmayman deyish albatta o'sha yarim ilm hisoblanadi qo'yavering mana to'shlarni qaraysizlar mashalloh ular ikkalasi ham zot yo'nalishida edi aytganimizdek ma'lumot berdik xo'p Obidjon bularni nech puldan beramiz? Eng qiziq hamani qiziqtiradigan hozir o'sha qo'chqorlarni ko'rsatdik-ku kattalarni. O'shanday qilib yetishtirib chiqarib beraman deydiganlarini ichidan nech pulga chiqarib beramiz? Va ichidan aytganingizdek mana bu go'shtdagilar ham bor, go'shtni yorib yuboradigan foizi ham bor. Ularni nech puldan beramiz? Aka, donaga olinadigimiz 3 milliondan kam yo'q. Donaga? Aytaylik 22 ta bo'lib olaman deydi. Men 10 ta 11 tasini olaman desa 10-11 ta bo'lib oladigan biz 2,5 milliondan qilib beramiz. 2 million 700 mingdan bahosi bir joyda. 2,5 milliondan beramizda 10 ta agar bo'lib olaman desa shuna xolis bo'linsa, shuna kiradi, xolis bo'ladi, xoh bunaqasi o'tsin, xoh unaqasi o'tsin. 2,5 milliondan beramiz. Agar ichidan 10 ta zotligini tanlab olaman desa-chi? 10 ta zotligini oladigan bo'lsa 2 million 700 mingdan qilib beramiz. 2 million 700 mingdan qilib beramiz, ha? 2 million 700 mingdan qilib berar ekanmiz. Mana do'stlar, endi holatiga qarab, soniga qarab 2,5 milliondan 3 milliongacha bo'ldi. 3 milliondan donaga bitta-ikkita 3 milliondan kam gunmi? Yo'q. Ha, donaga bo'lsa 3 milliondan bermayman, deyapsan? Yo'q, 3 milliondan kam yo'q deyman. Ha, 3 millionga berasiz. 3 millionga berasiz. Yaxshi, donaga bo'ladigan bo'lsa mana shunaqa bo'lyapti. Hammasi shuni ko'rsatib o'tib ketamizmi? Bitta urg'ochisi bor ekan, shuna ko'rsataylik, ushlash shart emas. Mana shumi, urg'ochisi ham, lekin urg'ochi ekanda, u qo'chqordan qolishmas ekanda. Rangi ham, sveti ham, nimasi ham, sifati ham hech narsadan qolishmas ekan. Yashang, bo'ladi, qo'yavering, uni qarang, uni kamchiligi yo'q, benuqsonligini qarang, qo'zi qo'chqordi, mashalloh, ko'z tegmasin. Mana qaraysizlar. Mana qo'ymasan qo'y bo'ladi-da bular, qo'yavering. Qo'ymasan qo'y bo'ladiganlari. Demak, bularni qamaymiz, ana ularni ko'rsatamiz endi. Ularini haydab ko'rsatamiz, haydang bularni. Hali ham ob-havo sal bulut bo'lib turganiga videolarimiz sal xira chiqyapti, sal xira chiqyapti. Albatta, ob-havoning katta o'rni bor, bo'lmasa bular boshqacha ko'rinardi. Albatta, qo'llab qo'yaveramiz videolarni. Like bosib qo'llab qo'yaveraylik. Ko'ryapsizlar, biz sizlarga eng saralarini, eng zo'rlarini chiqarib beryapmiz. Kanaldan uzoqlashmaymiz, obuna bo'lishni unutmang. Obuna bo'lsangiz, sizga tirs birinchidan bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, tirsillab birinchidan chiqib kelaveradi. Tirsillab like bosgan bo'lsangiz, sizga zingillab chiqib boraveradi. Agar obuna bo'lib like bosmasangiz, unda ham sal kechroq boradi videolarimiz. Ana shunday. Bo'ldi do'stlar, videoni davomi mana ushlab oldik. Ikkalasi ham do'stlar, nima desam ekan, elitni hisori qo'chqorimiz. Mana oldi orqa to'sh sifatiga e'tibor beringizlar. Mana ekstrer gava qo'zilarimiz. Qachon noyabrda boshida dedingiz-a? Rovna 6 oyga to'lgan qo'zi qo'chqorlarimiz zot yo'nalishida metrda qo'yamiz. Metrda qo'yib ko'rsataylik. Mana 6 oyga to'lgan qo'chqorimiz qanday bo'lyapti? Ana bo'ylari 77 bunisiga qo'ying. 77 78 chiqsa kerak bunisi. Salgina farqi bor. Salkam 80 chiqyapti. 77 ana shuni 78 aytganimdek. Bo'ldi. Qo'zi qo'chqorlarimiz mana oldi, to'sh, suyak va yarim belidan oldi qismini yo'g'on joylashgani, qovurg'alarining yo'g'onligi, kalla ekstrer, quloqlarini qarang, quloqlarini ham hali yosh holatida quloqlari nima ko'krak qismiga yetib aylantiring. Oldi oyoq suyaklariga qarang-u, orqa dumma hech qanaqa dummalarga kesik, hech qanaqa joylari yo'q mana. Ana do'stlar, haliga chuklarni ham pastga tushib turishini. Bu uyda yotmagan, dalada yurgan. Oyog'ini bitta qallab ko'rsataylik. Oyog'ini kes tuvog'i o'zi bilinadi-ku. Mana, kesilmagan, hech narsa qilmagan, mana dalada yurgan. Mana tuvoqlarga ham e'tibor beringizlar. Uyda yotmagan, dalada yurgan. Mana, stoykalari tikka. Qo'l oyoqlarini joylashishi juda. Bitta qo'yavering, yurishlarini ham ko'rsatamiz. Qo'yavering. Qo'yavering. Biz faqat eng saralarini, zo'rlarini ko'rsatamiz. Ana. Bir-biridan chiroyli ekan, ana. Bir-biridan chiroyli. Baqqarab ham haydang. Baqqarab ham haydang. Ana shunday.
ikkalasini bir joyda olaman degan odam, mana gullatadi. Bularni bemalol sentyabrga, avgustdan keyin qo'yga qo'shaverasiz. Qo'yga qo'shsa bo'ladi. To'g'ri, katta qo'shqo'rlarda unaqa ko'p qo'ylarni qo'shira olmaydi-yu, lekin qo'shiradi. Ancha-muncha qo'ydi. Nechtani? 10 ta, 10 tan innamay eplaydi, 10 tan spokoyno eplaydi. Demoqli katta qo'ylari qo'shilsa. Ana do'stlar, bularni nechta bilan beramiz, Obidjon? Bo'ladigan qilib ayting, ikkalasini bir joyda oladiganga 3.5 milliondan bo'lsa beramiz-a bir joyda. Bo'ldi, tortishmayman. Narxlarini do'stlar, mana eshitdilaringiz. Shunaqa sifatda boshqa joyda, shunaqa bo'y, shunaqa ekstrerda agar 3.5 milliondan 7 millionga agar boshqa joyda ko'rsalaringiz, olingizlar. Meni tavsiyam shaxsan olingizlar. Mana sizlarga qo'chqordan kam bo'lmaydi aka yana. Endi zar qadrini zargar biladi dedik-ku voyna. O'zi bilgan bilib oladi. Ana shunday, bilgan o'zi bilib oladi inshaalloh. Ko'z tegmas. Ona bolani ham haydang, ona bola bor-a bitta oxiri. Videolarimiz yakunida. Do'stlar, yutqizmaysiz. Meni tavsiyam yutqizmaysiz. Bularni kelasi yil 1000 dollarga ham ushlatmaydigan bo'lishi mumkin. Mana do'stlar, yana oxirda ona bola qo'yamiz. Buni ham bolasi qo'chqor ekan-a? Buni ham bolasi mana shundan kam joyi yo'q, a? Kam joyi yo'q. Lekin katta maydami? Bu dekabrski ekan. Bir oy mayda ekan. Bir oy mayda ekan. Bu hozir onasi emadimi? Ana, onasini ham emar ekan. Onasi yana qo'shdi. Onasi yana qo'shdi. Yana turishi mumkin. 50-50. Chunki uni ko'g'ilda qochyapti, olish olmasligi uni 50-50. 50-50, to'g'ri. Ana shuni bo'ldi, tushundim. O'sha 50-50 deylik. Hozir buni lekin kallasi ham zo'r ekan. Hozir qarang, onasini hali ham emib yurgan bo'lsa, u juda zo'r ekan. O'sha bo'ldi, o'sha 50 to'lib, yetilib bo'ldi. Mana, buni ham suyaklarining yo'g'onligiga e'tibor beringizlar. Inshaalloh ko'z tegmasin. Mana qo'yamiz mana. Buni ham qo'ydi, bu yana bitta ko'ra old tish ekan-a? Qo'zitishman yonida turibdi, to'g'ri. Bu tomondan yo'l. Ya, mana shu ikkinchi bolasida buni. Mana shu ikkinchi bolasi, agar tuqsa uchinchisiga tuqqan bo'ladi. Xo'p, mana bu yini necha ekan? 80 ekan-da. 80 ekan. Yaxshi. Obijon, buni necha pulga beramiz? Ona bolani. Ona bolani 7 million deyman aka. Aha. Kami bor. 7 million deysiz, kami bor. Adelni qilib ham beraveramizmi? Qiziqqanlar bo'lsa. Onasini bolasini kelishamiz. Adenni qilib beraveramiz. Yaxshi, agar adenni bo'ladigan bo'lsa, adenni ham berar ekanmiz. Haydang, bo'ldi. Mana do'stlar, videolarimizda sizlarga faqat eng sara zo'rlarini mana shu muxlislarimiz xursand bo'lib, O'zbekistonda mana shunday xisoralar ko'payishiga o'z hissamizni qo'shamiz. Shuni buni olgan odam bor-ku, bir marta emas, ikki marta baraka topadi. Mana shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.